자, 제조원가, 제조간접비 배부의 목적을 보죠. ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajlarni taqsimlash. 제조 원가의 그 정확한 제조 원가를 파악하기 위해서 제조 간접비를 배부를 하는 거예요. Ya'ni ishlab chiqarish xarajlarini aniq bo'lishligi uchun ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajlarni to'plab taqsimlaymiz deyapti. 갈수록 제조 간접비는 비중이 늘어나고 있어요. Ya'ni borgan sari deyapti, tejo qanjab, ya'ni ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajlar o'sib boryapti. 자, 예전에는 사람이 직접 일을 해서 직접 노무비의 비중이 많았어요. Oldinlari, ya'ni mahsulot ishlab chiqarish uchun inson o'zini to'g'ridan to'g'ri, ya'ni bevosita ish haqi mehnati orqali tayyorlangan mahsulotlar. Bular uchun aniq, ya'ni ish haqi xarajlariga bevosita ish haqi xarajlariga kirgan. 근데 점점 기계들이 도입이 되면서 자동화로 하면서 직접 노무비의 비중이 점점 줄어들고 있죠. Shuning uchun shu kunlarda, ya'ni zamon taraqqiyot etib, deyapti, ishlab chiqarish holatlaridagi inson omillari mehnati emas, balki stanoklar orqali, ya'ni avtomat tarzda mahsulot ishlab chiqarish evaziga bilvosita mehnat xarajatlari, ish xarajatlari oshyapti. 기계가 들어오다 보니까 기계에 대한 감가상각비를 계상을 해줘야겠죠. Endi stanok, ya'ni robot yoki qanaqadir avtomat tarzda ishlab chiqarish bo'lganligi uchun bularni albatta biz nima qilamiz? Amortisda chiqaramiz. 감가상각비는 제조 경비죠. Bu kamqasanqa, bu ishlab chiqarish xarajatlariga kiradi, amortisda ishlab chiqarish xarajatlariga kiradi. 기계를 사용을 하다 보니까는 전기를 또 많이 사용을 할 수밖에 없겠죠. Endi stanokdan foydalangandan keyin o'z-o'zidan nima elektr energiya sarflanadi. 전기요금도 제조 경비예요. Ya'ni elektr energiya sarfi uchun to'langan to'lov ham bu albatta ishlab chiqarish xarajatlari. Bilvosita. 그리고 기계가 있다 보니까는 기계를 수리하는 수선공이 필요하죠. Nima qiladi endi stanok, ya'ni stanoklar bo'lganligi uchun bularni buzilganini tuzatish uchun nima ta'mirlash bo'limi ta'mirlash kerak. 그래서 간접 노무비가 또 증가를 하죠. Ya'ni ishlab chiqarish mehnat xarajatlari. bilvosita mehnat xarajatlari oshib boradi. 그래서 점점점 이 제조 간접비가 늘어나고 있어요. Ya'ni borgan sari ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajatlar o'sib boradi. 그래서 예전에는 제조 간접비 부분이 적기 때문에 크게 중요한 문제가 아니었죠. Oldinlari ishlab chiqarish bilvosita xarajatlari kam bo'lganligi uchun deyapti. Ya'ni oz bo'lganligi uchun, oz miqdorda bo'lganligi uchun taqsimlash qiyin bo'lmagan. 근데 제조 간접비가 점점 커지다 보니까 이 제조 간접비를 잘못 나누어서 주게 되면은 제품의 원가가 많이 달라지겠죠, 이제. Endi deyapti, ishlab chiqarish bilvosita xarajatlar ko'payganligi uchun uni taqsimlash oqibatida deyapti, narxlarni, ya'ni o'zgarib boradi. 그리고 이 공통적으로 발생하는 원가에 대해서 제조 간접비에 대해서 어떤 인위적인 기준으로 해가지고 나눠주는 거죠. Odatda yuzaga keladigan xarajatlarni nima deb sun'iy standartlarga muvofiq taqsimlash. 그것을 우리가 이제 이 부문별로 나누어서 먼저 배부를 할 거예요. Endi biz nima qilamiz? Bularni ya'ni bo'limlar bo'yicha taqsimlaymiz xarajatlarini. 그래서 제품의 원가가 정확하고 합리적으로 계산이 되겠죠. Ya'ni shu tarzda oqilona tan olinadi va aniqlik va asoslilik yaxshilanadi. 효율적인 업적 평가다 그랬어요. Faoliyatni samarali baholash uchun dalillar taqdimoti. 자, 얘네들을 우리가 원가를 배부를 할 때 부문별로 원가를 배부를 한다고 그랬어요. Biz aytdik oldinda yuqorida, ya'ni xarajatlarni bo'limlar orqali taqsimlash. 그 부문별로 원가를 배부를 하다 보니까는 그 부문에 대한 책임자가 있겠죠.
Endi nima qiladi biz bo'limlar orqali taqsimlaganda aynan bo'limlardagi nazoratchilar bo'ladi. 그 책임자들한테 원가가 얼마만큼 나타났다 그걸로 해서 평가를 하겠죠. Endi aynan bu bo'lim nazoratchilaridan qancha ta'minot xarajat bo'ldi deb turib biz uni baholaymiz. 그리고 우리가 이제 원가들을 보면은 경영자의 능력에 따라서 원가가 많이 발생하는 수도 있고 적게 발생할 수도 있고 하는 bu분이 있어요. Endi biz asosiy tanlarx mahsulot uchun tanlarx sarflangan xarajat bo'lganligi uchun bu asosiy tanlarxni egallaydi. Endi tanlarxning qay darajada yuqori hamda pastligi uni boshqaruvchini, ya'ni kompaniya boshqaruvchini uni qobiliyati, ya'ni qay darajada yaxshi nima qiladi, hisob-kitob qiladi, tanlarx kam yoki ko'p bo'lishi mumkin. 하지만은 경영자의 능력하고 관계없이 원가가 계속해서 발생하는 부분도 있어요. Lekin deyapti, mahsulot tanlarxi o'z-o'zidan oshib borishi u boshqaruvchini qobiliyatiga ta'sir qilmaydigan omillar ham bor deyapti. Ya'ni o'zi shunchaki qobiliyatga asoslanib, ya'ni uni ish stajiga asoslanib qisqartirish ham mumkin. Ba'zi holatlarda bu ta'sir qilmaydigan, ya'ni o'z-o'zidan oshib ketish omillari ham bor. 예를 들면 감가상각비 같은 경우에는 관리자의 능력과 관계없이 항상 발생을 하는 부분이죠. Ya'ni deyapti, kamka-sangak amortizatsiya xarajatlarini deyapti. Hech qachon boshqaruvchining qobiliyatiga taalluqli emas, to'g'rimi? Har yili xarajatga olib boradigan xarajat hisoblanadi. 감가상각비가 많이 발생하고 적게 발생하고 이거는 관리자의 능력하고는 전혀 관계없어요. Ya'ni amortizatsiya xarajatlari oz hamda ko'p bo'lishi bu boshqaruvchi yoki rahbarlarni qo'lida emas yoki uni qobiliyatiga aloqador emas. 그런 부분에 대해서는 성과를 평가할 수 있는 부분이 아니죠. Ya'ni bu natijalarni baholash qismi emas bu. 하지만 전기요금이 많이 나오고 적게 나오고는 관리자의 능력에 따라서 변동이 가능한 거죠. Endi elektr energiya sarfi, ya'ni foydalanishi deyapti. Katta hamda ko'p yuqori darajada sarflanishi deyapti. Bu boshqaruvchi hamda nazoratchilarni qobiliyatiga yarasha, ya'ni qobiliyatiga qarab bo'ladigan narsa deyapti. 자, 예를 들어서 한번 보도록 하죠. Misol ko'ramiz. 자, 우리는 여기서 다루는 내용은 공장이 있는데 공장이 A 부분하고 B1 제조 부분과 2 제조 부분 두 가지가 있어요. Bu yerda endi katta ishlab chiqarish zavodning ichida ikkita bo'limi bor. Birinchi ishlab chiqarish, ikkinchi, ya'ni sex desak, misol birinchi sex, ikkinchi sex deb aytilsa bo'ladi. 1 제조 부분 이 부문별로 나누어서 원가를 배분을 해줄 것이냐 아니면은 공장 전체를 기준으로 해서 배분을 해줄 것이냐 이런 문제가 있죠. Endi bu yerda misol har bitta sexga alohida bo'lib olamizmi mahsulotlarni, xarajatlarini yoki umumiy zavod bo'yicha umumiylashtirib bo'lamizmi? Bu yerda shuni ko'rib chiqamiz. E'tibor qilib turamiz, bu asosiy narsa, chunki shu orqali misol yechiladi. Ki orol nazoratida ham mashlardan imtihon bo'ladi. 자, 총 제조 간접비는 6만 원이에요. Ya'ni umumiy ishlab chiqarish xarajatlari 60 ming won tashkil qilyapti umumiysi. Ya'ni zavod bo'yicha. 그리고 총 일한 시간은 200시간이죠. Umumiy zavod bo'yicha ishlab chiqarilgan soati 200 soatni tashkil qilyapti. 200 시간. 200 soat. 그래서 공장 전체를 기준으로 하기 때문에 6만 원에 대해서 200시간으로 나눴더니 1시간당 300원씩 나눠주겠다라는 거죠. Endi deyapti, bu yerda umumiy xarajatni olib, deyapti, umumiy zavod ishlatgan xarajat 60 ming wonni umumiy zavod sarflangan soatni bo'ladigan bo'lsa 260 ga 1 soat uchun 300 wonni tashkil qilyapti. Ya'ni 1 soat uchun 300 won umumiy sex bo'yicha. Zavod bo'yicha.
그래서 A 제조 부분은 100시간을 다시 제품 A라는 것은 총 100시간이에요. endi bu yerda ikkita mahsulot bor, A hamda B mahsulot. Ya'ni ikkita tovar mahsulot degani. Ya'ni birinchi A mahsulot uchun umumiy soati 100 soat ketibdi, ya'ni ikkita sehi bo'lib, umumiy sehi bo'lib. 자, 여기서는 제품이라는 것은 제공품하고 같은 개념으로 보면 된다고 Biz 그랬어요. o'tganda aytdik, chepim bilan, mahsulot bilan ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulotni, ya'ni bitta tushunchada ko'ringlar deyapti. 그래서 총 100시간이기 때문에 제품 A에다가는 100시간 곱하기 300 해서 3만 원이 되겠죠. Ya'ni A mahsulot uchun 100 soat sarflanganligi uchun, ya'ni 1 soat uchun 300 won bo'lganligi uchun 100 ni ko'paytiramiz 300 ga. 3 man wonni tashkil qiladi. 30 ming won tashkil qilyapti bitta mahsulot uchun sarflangan xarajat. 제품 B에다가도 역시 100시간이기 때문에 얘에다가 3만 원을 나눠주면 되겠죠. Bu ham ya'ni B mahsulot ham soat aksariyat 100 soat bo'lganligi uchun menimcha bir xil chiqadi. 30 ming won tashkil qilyapti, ya'ni 1 soat uchun 300 wondan. Shunaqa. 자, 이번에는 부문별로 해서 Endi hozir biz umumiy sexni ko'rib chiqdik. Endi biz sexlar bo'yicha alohida ko'rib chiqamiz. 자, Bo'lib 일제조 부분에서는 총 4만 원에 100시간이죠. ya'ni birinchi sex ishlab chiqarishda deyapti. Ne soat ekan? 100 soat ekan. Jami 100 soat ishlab chiqarilibdi. Yani umumiy xarajatimiz 40 ming. 그래서 시간당 400원씩 나눠주겠다라는 거예요. Ya'ni buni bo'luvdik 400 wondan tushyapti. Har bitta soat 1 soat uchun. 제2제조를 보죠. Endi ikkinchi ishlab chiqarish, ikkinchi seximiz. 총 2만 원에 Iymi? 20 ming won xarajat qilinadi jami. 그래서 이제조 부분에 대해서는 200원씩 시간당 200원씩 나눠주겠다라는 거죠. Ikkinchi sex uchun deyapti, 1 soat uchun 200 wonga tushyapti. 제품 A에 대해서 볼까요? Endi A mahsulot bo'yicha ko'rib chiqamiz deyapti. A mahsulotimizga 자, 얘는 70시간이죠. ya'ni A mahsulot uchun 70 soat ishlatilgan deyapti. 70 ni ko'paytirasiz 400 ga. 400원. 28,000. 거기에다가 이제조 부분 Qo'shasiz. 30시간. Ya'ni A mahsulot uchun ikkinchi sexda 30 soat vaqt ketyapti ekan. Vaqt 200 won bo'ladi. 그래서 34,000원을 배부해주면 돼요. B 제품을 볼까요? Tushundinglar? Bo'limlar bo'yicha, ya'ni bo'limlar bo'yicha bitta A mahsulot uchun 34 mingga tushyapti ekan. A mahsulot uchun. B 제품은 30시간이에요. Endi B mahsulot chepum birinchi sexda 30 soat ketibdi. Bitta chepum uchun, mahsulot uchun 30 soat ishlatiladi. Ko'paytiramiz 400 ga. 그리고 12,000. 26,000. 자, 나누어주기 전이나 나누어준 후나 항상 일치해야 맞는 거예요. Bo'lishdan oldin yoki bo'lishdan keyin ikkosi teng bo'lishi kerak. Summalar. 잠깐 기다리시겠어요? 얘는 1 제조 부분이고
얘는 이 2 제조 부분이죠. birinchi ishlab chiqarish, birinchi ishlab chiqarish, ikkinchi ishlab chiqarish. Bo'limlar. 자, 이렇게 했을 때 A 제품과 앞에가 우리가 공장 전체로 했을 때는 똑같이 제품 A가 3만, B도 3만으로 나눠줬었죠. Qaranglar, birinchi umumiy seximiz bo'yicha ko'rib chiqqanimizda, xarajatni bo'lganimizda A mahsulotga ham 30 million tushdi, B mahsulotga 30 million tushdi. To'g'rimi? Mana 30 mingdan tushgan o'rtacha. Endi biz bo'lim bo'yicha ko'rganimizda A ga 34 ming, 아무래도 계산을 여러 번 나누어서 하다 보니까는 원가 계산이 더 정확해질 수밖에 없어요. ya'ni hisob kitob qiladigan payti deyapti, mahsulotlarni har xil usulda hisob kitob qilsangiz deyapti, bo'lganingizda deyapti, aniq kelib chiqadi deyapti. Har tomonlama bo'lganingizda deyapti. 자, 그러면은 공장 전체를 기준으로 해서 배부해 주는 것이 잘못된 거냐? 아니라는 거예요. Ya'ni biz aytyapti, sexda deyapti, umumiy xarajatlarni umumiy soatga bo'ladi deyapti. Ya'ni umumiylashtirilganda ham deyapti. Bu degan, ya'ni yuzaga kelgan tan xarajatimiz taqsimlaganimizda bu noto'g'ri emas bu ham deyapti. Ya'ni bu xuddi shunaqa holatda qilsangiz ham bu noto'g'ri emas. Aslida. Ya'ni umumiy xarajatingizni umumiy soatga bo'lib qo'ysangiz, sachib qo'yasiz mahsulotga. 자, 우리는 항상 효익과 비용 대비로 해서 계산을 해야 돼요. benefit과 비용. Foyda ham xarajat. 포이다라는 말 말고 없나? 이익이라는 것보다는 효익이라는 건데, benefit. Benefit nima? Yo'q. Boshqacharoq. Foyda. 없나? 있어요. 지금 기억 안 나요. 자, 어쨌든 정확하기로는 부문별로 해서 원가 계산하는 것이 정확하지만은 만약에 얘네들이 큰 차이가 안 난다고 봐요. Misol uchun deyapti. Umumiy tanlarni bo'lganimiz, xarajatni bo'lganimizda ham yoki bo'lim bo'lganimizda ham deyapti. 예를 들어서 얘네들을 부문별로 해서 원가 계산을 했더니 이렇게 나왔다고 봐요. Misol uchun deyapti. Hozir biz har bitta sexda alohida mahsulotlarni tekshirib chiqdi deyapti. Shunda deyapti, agar bo'lim bo'yicha alohida ko'rganimizda 30 ming, ya'ni farqi hech qancha bo'lmasa deyapti. Hozir mahsulotlar bo'yicha ko'rib chiqdik. Endi har xil bo'limlar, sexlar bo'yicha ko'rib chiqqanimizda farqi o'zgarmasa deyapti. 얘네들 이걸로 계산했을 때와 이걸로 했을 때 큰 차이가 안 나고 있죠. Hozir qaranglar. Ikki tomonlama hisoblamamizdan hech qancha farq qilmayapti, to'g'rimi? 그렇다면은 굳이 이렇게 여러 번 계산을 해서 복잡하게 할 필요가 없다라는 거예요. Bu degani, ya'ni o'zingizni, ya'ni boshingizni qotirmasdan har xil nima kesan qilish shart emas deyapti. 그냥 간단하게 이렇게 해도 큰 차이가 안 나기 때문에 그냥 간단하게 이렇게 처리를 해도 문제는 안 돼요. Lekin deyapti, siz soddalashtirib deyapti, ya'ni umumiy qilib bo'lib bo'lgan taqdiringizda ham deyapti, xarajat yaxshi taqsimlanadi, muammo bo'lmasa kerak deb aytyapti. 그래서 우리 원가회계에서는 정확성보다는 실제로 어떻게 처리했을 때가 더 효익이 더 크냐 해서 큰 쪽으로 선택을 해주면 돼요. Ya'ni biz tanlarx hisobi fanida deyapti, aynan tanlarxni hisoblagan paytingizda qaysi tarafni qilsangiz foydaliroq, qaysi taraf foydaliroq, shu tarafini qo'llaganingiz ma'qulroq. 자, 제조간접비 배부 방법에 대해서 보죠. Endi ishlab chiqarishdagi bilvosita xarajatlarni taqsimlash mezonlari. 자, 맨 처음에 우리가 부문별로 나눠서 원가를 배부를 해준다고 그랬어요.
Men boshda aytdim, ya'ni bo'limlar bo'yicha tannarxni xarajat taqsimlash tannarxini aytdim deyapti. 또 그 부문을 설정을 해줘야 돼요. Birinchi bo'limlarni nima qilamiz? Bo'ladi. 그래서 원가의 합리성을 만들어 준다라는 거죠. Tannarxni oqilona taqsimlashimiz kerak. 자, 크게 우리는 제조 부분하고 보조 부분으로 나눠져요. Biz endi nima qilamiz? U mahsulot asosan ishlab chiqarishda bo'lgani uchun sex yoki zavodda bo'lgani uchun deb zavodni ikkiga bo'lamiz. Birinchi ishlab chiqarish bo'limi, undan keyin yordamchi bo'lim. 또 제조 부분은 다시 주요 제조 부분과 보조 제조 부분으로 나눠지죠. Chejo, ishlab chiqarish bo'limini, ya'ni ishlab chiqarish bo'limi hamda yordamchi bo'limlar. 여기서는 주요 제조부는 성형, 조립, 완성 이렇게 나눠져요. Ya'ni asosiy ishlab chiqarish bo'limi, qoplash, qoliplash bo'limi, undan keyin yig'ish hamda tugallangan, ya'ni umuman tugatish bo'limi mahsulotni. 그리고 보조 제조 부분으로는 부산물을 만들어주는 부분이라든지 포장 재료를 제조하는 부분, Yordamchi bo'limlarga esa qayta ishlash, ya'ni nuqson yoki sifat bo'lsa uni qayta ishlash, undan keyin qadoqlash bo'limlari. 그다음에 보조 부분이 있어요. Yordamchi bo'limlar. 보조 경영 부분과 공장 관리 부분이 있죠. Birinchi yordamchi boshqaruv bo'limlari nima? Energetika bilan transport bo'limlari. Yordamchi boshqaruv bo'limi qani? Pojo Kyongyong bumun bilan nima debdi? Kongjang qalli, ya'ni zavod boshqarish bo'limi. 그래서 동력, 전기를 공급을 해줘야 될 것이고, 운반, energetikani, transportni hamda sog'liqni bo'limi. Sog'liqda? Yo'q. Qomsa bu tekshiruv bo'limi ekan. Nazorat bo'limida mahsulotlarni nazorat qiladi. Chiqqan mahsulotlarni birakmasligini tekshirib degan. Qomsa. 자, 얘네들 같은 경우에는 이 부문, 각자의 부문에서 개별적으로 이 부분에서 발생을 할 수도 있고 얘네들 공통으로 해서 발생을 할 수도 있어요. Ya'ni xarajatlar deyapti. Alohida xarajatga olinishi ham bo'lishi mumkin, paydo bo'lishi mumkin yoki umumiy qilishi ham mumkin deyapti. 그럴 경우에 개별적으로 발생하는 부분은 될 수 있으면은 많이 잡아주면은 좀 더 정확한 원가 계산이 될 거예요. Alohida bo'limlarda yuzaga kelgan xarajatlar deyapti. Bu aniqroq tanlaq yuzaga keladi, aniqroq bo'ladi. 자, 공통적으로 이렇게 발생한 부분은 얘네들을 모아가지고 또 나눠줘야겠죠. Biz endi umumiy yuzaga kelgan tanlaqni biz to'plab turib bo'lishimiz kerak deyapti. 그래서 나눠주는 부분은 인위적으로 어떤 기준을 가지고 나눠줘야 하기 때문에 그 부분은 최소화시키는 게 좋겠죠. Ya'ni aynan noma'lum qismini bizda umumiy xarajatlarni to'plab turib bo'lishimiz deyapti. Aynan bu qismini ozaytirganimiz ma'qulroq deyapti. Ya'ni aniq alohida bo'lib shunda aniq qilishimiz yaxshiroq nisbatan bunga, ya'ni umumiy.
xarajatlarni to'plab turib bo'lishga nisbatan alohida bo'limlar bo'yicha aniqlash bu osonroq deyapti. 부문 개별비하고 공통비에 대해서 좀 더 보죠. Ya'ni bo'limlar alohida xarajatlari hamda bo'limning umumiy xarajatlari haqida gaplashamiz. 부문 개별비는 아까처럼 제조부, 성형, 조립 이런 각 부문에서 개별적으로 나타나는 제조간접비예요. Bu aytganimdek yana bo'limlarni deyapti. Nima? Qoliplash bo'limi, undagi qadoqlash bo'limi, ishlab chiqarish bo'limi. Shunday, ya'ni alohida yuzaga keladi deb xarajatlar deyapti. Bo'limlar bo'yicha. 중요한 것은 부문 개별비는 어느 부문에서 제조간접비가 발생했다라는 것을 알 뿐이지 얘는 직접비가 아니죠. Qarlar deyapti. Bu alohida bo'limning alohida xarajatlari deyapti. Aynan qaysi bo'limda bilvosita xarajat yuzaga kelganligi aniq bo'ladi xolos deyapti. Aynan chekchop emas deyapti. Bu bevosita xarajat emas aslida. Aynan prosta bilvosita xarajat prosta qaysi bo'limda yuzaga keldi. 그래서 들 수 있으면은 어디에서 얼마만큼 나왔는가 알기 때문에 얘는 어떤 기준을 가지고 일부러 나눠줄 필요가 없겠죠. Endi bu qaysi bo'limdan paydo bo'lganligi aniq bo'lganligi uchun deyapti. Bu bilvositani yana to'plab turib bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni qayerdan kelganligini bilish shart emas bu. 그래서 개별비는 많이 만들어주는 게 좋다고 그랬죠. Ya'ni bo'limlarning alohida xarajatlarini bu biz ko'proq shuni tayyorlaganimiz ma'qulroq deyapti. 공통비는 1번, 2번, 3번, 4번, 5번 그 각각의 부문에서 같이 발생하는 부분이에요. Bu ya'ni bo'limlarning umumiy xarajatlari deyapti. Ya'ni har bitta bo'limda alohida emas, balki yig'ilgan, umumiylashtirilgan. Ya'ni barcha bo'limlar umumiysi shuncha. Ya'ni xarajat qilindi. 그렇기 때문에 얘네들은 어디에서 어느 부문에서 얼마만큼 썼는가를 모르기 때문에 어떤 기준을 가지고 나누어서 줄 거죠. Ya'ni qaysi qismdan qancha yuzaga kelganligi bizda aniq emas, aniq bo'lmaganligi uchun deyapti, biz nima bo'lib turib taqsimlaymiz deyapti, to'plab turib. 부문 공통비는 최대한 적게 잡아주는 것이 좋다는 거예요. Imkon qadar bo'limlar umumiy xarajatlarini ozaytirgani ma'qulroq. 부문별 원가 계산의 절차를 한번 보죠. Bo'limlar bo'yicha tannarxni nima qilish, hisoblashning tartiblarini ko'rib chiqamiz. 직접 재료비, 직접 노무비, 직접 제조 경비는 얼마가 나왔는지 알기 때문에 우리 바로 제공품 계정으로 보내줬었죠. Bu yerda 직접 deb yozilgan bevosita nima? Moddiy xarajatlar, bevosita ishqa xarajatlari, ishlab chiqarish xarajatlari hammasi bevosita bo'lgani uchun bizda aniq ma'lum bizda qancha ketgani, shuning uchun to'g'ridan to'g'ri chegonpunga, ya'ni ishlab chiqarish jarayonidagi mahsulotga olib o'tib qo'yamiz. Bu yana to'g'ri stilkani beryapmiz. 이 부분에 대해서는 우리가 4장에서 이미 다뤘던 내용이에요. Yana buni biz 4-bobda o'tganmiz, elementlar bo'yicha taqsimlashda. 자, 간접 재료비, 간접 노무비, 간접 제조 경비를 얘네들을 각 부문별로 나누어서 줄 거예요. Bu yerda yana pastdagi qanjab cheyopi, qanjab nomubi, qanjab chejokambi, ya'ni bilvosita moddiy xarajatlar, bilvosita ishqa xarajatlari, bilvosita ishlab chiqarish xarajatlarini jamlab turib deyapti, bo'limlarga bo'lib tashladi. Ya'ni bu yerda chejo bumun ishlab chiqarish bo'limi, ishlab chiqarish ikkita A hamda B ishlab chiqarish bo'limi, undan keyin ikkita yordamchi bo'limlar, birinchi hamda ikkinchi yordamchi bo'limlarga bo'lyapmiz xarajatimizni. 자, 이 제조간접비 제조간접비의 배분은 2번에 걸쳐서 우리가 나눠줄 거예요.
Endi bilvos tarjimaning har bir bo'limlarga taqsimlanishi ikki marta bo'lamiz deyapti. Ya'ni bilvos tarjlarni ikki marta taqsimlaymiz deyapti. Chunki aniq emas. Ma'lum emas. 자, 오늘 배울 내용은 일단은 어떤 기준을 가지고 여기에다가 각각의 부문에다가 다 나눠주는 이것을 배울 거예요. Bugungi o'rganadigan mavzuning asosiy qismi deyapti. Aynan shu uchovsini deyapti. Ya'ni bilvosita xarajatlarni qo'shib turib, qaysidir standartda, ya'ni mezon bo'yicha deyapti, bo'lib chiqamiz, taqsimlab chiqamiz. Ya'ni ko'rib turibsizlar, bu strik orqali, ya'ni har bitta bo'limga ishlab chiqarish hamda yordamchi bo'limlarga bo'lib tashlayapti. 이게 1단계예요. Bu birinchi bosqich. 자, 그러면은 예를 들어서 지금 여기에서 이 제주간접비가 총 500원이 나왔어요. Misol uchun deyapti, umumiy xarajatimiz deyapti, uchovsi deyapti, 500 ni tashkil qilyapti. 자, 그래서 이 500원을 갖다가 여기에다가는 150원, 여기에다가는 200원, 50원, 100원. 이렇게 나눠주면 되겠죠. Ya'ni deyapti, bu yerda umumiy bilvosita xarajatlarimiz jami 510 tashkil qilyapti. Endi buni olib turib, taqsimlab qo'yapmiz har bitta bo'limga. A ishlab chiqarish, B ishlab chiqarish, birinchi yordamchi, ikkinchi yordamchi bo'limlarga mana taqsimladik. 150, 250, 100 ga tushdi. 자, 이렇게 나눠주는 것이 1단계라고 그랬어요. Aynan bu taqsimlash birinchi bosqich deb aytdik. 자, 그런 다음에 이 보조 부분에 있는 애들을 갖다가 제조 부분에다가 나눠줄 거예요. Yordamchi bo'lim. Endi yordamchi bo'lim degani pojo bumun, ya'ni birinchi yordamchi hamda ikkinchi yordamchi bo'limdagi summalarni xarajatni deyapti. Qo'shamizda ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlab qo'yamiz endi bularni. Bo'limlar. 자, 그러면은 지금 보조 부분에는 여기에 50원이 있고 여기에 100원이 있죠. Ya'ni bizda yordamchi bo'limlarda birinchi yordamchi bo'limda 50, ikkinchisida 100 bo'lyapti. 그래서 얘네들을 갖다가 여기에다가 나눠줄 거예요, 이제. Endi buni olib turib 150 wonda ishlab chiqarish bo'limiga bo'lib qo'yapmiz. Aha. 이 보조 부분에 있는 애들을 제조 부분으로 나누어주는 방법은 세 가지 방법이 있어요. Ya'ni yordamchi bo'limlardagi xarajatni ishlab chiqarish bo'limiga taqsimlashni deyapti. 3 ta usuli bor deyapti. 세 가지 방법을 통해서 여기 얘네들을 갖다가 70원, 80원 뭐 이렇게 나눠줄 거예요. Ya'ni 3 ta usul bo'yicha, 3 ta usul bo'yicha deyapti. Aynan yordamchi bo'limdagi xarajatlarni ishlab chiqarish xarajatlariga bo'lamiz deyapti. 그런 다음에 같은 개념이라고 그랬어요. Mahsulot bilan ishlab chiqarish jarayoniga mahsulotni bir xil tushuncha deb aytdik. 또 어떤 또 기준을 가지고 여기에서 지금 여기는 그러면 총 Qancha bo'ldi jami? 200 220이고 얘는 280이겠죠. 그래서 어떤 기준을 가지고 얘는 여기다가는 100, 여기다가는 120, 여기다가는 140, 140 이렇게 나눠줄 거예요 이제. Ya'ni bu yerdagi ya'ni yordamchi bo'limdagi 150 ni yuqoriga 70, pastga ya'ni ikkinchi bo'limga 80 qilib qo'shordida jamlab turib bu yerga yozyapmiz. 230 hamda 280 bo'lyapti. 그래서 예를 들면 얘가 책상이 되는 거고 얘가 의자가 되겠죠. 예를 들면 Misol uchun deyapti. Birinchisi parta bo'lsa, ikkinchisi nima? Stul bo'lyapti. 그래서 여기까지가 지금 우리가 부문별 원가 계산에서 다룰 내용이에요. Aynan mana shu bo'limda, mana shu qismi deyapti.
bo'limlar bo'yicha xarajatni taqsimlash, tanlarni taqsimlash degani. bo'limlar bo'yicha. 얘네들을 220과 280을 나누어 주는 부분에 대해서는 5장, 6장에서 다룬다고 그랬죠. Biz nima qildik endi aynan buni 220ni ha, ya'ni bo'ldiga taqsimlayapmiz. Ikkita mahsulot taqsimlayapmiz. Aynan mahsulotlar bo'yicha taqsimlashni biz 6 hamda 7 boblarimizda o'tar ekanmiz. 그리고 지금 보조 부분에 있는 50원과 이 100원에 대해서 나눠주는 것은 다음 시간에 올 거예요. Aynan 시험 끝나고. yordamchi bo'limdagi yordamchi bo'lim 50 hamda 100 ni qo'shib taqsimlashni oraliq nazoratidan keyin o'tamiz ekan. 오늘은 여기까지만 할 거예요. Bugun aynan shu bo'limlarga taqsimlaymiz xarajatlarni. 쉬었다.